Mana o'sha mashhur kapali bogemamizni качество si 2 barobar zo'r bo'lib kelgan, bomba качество da kelgan yangi новинка modeli. Yashnar ekan shaxsan o'zlaridan отзыв. Video oxirida zo'r yangiligimiz bor. Mana tegyapti o'zi bir kunda uchta gajirmon tegyapti. Menga подписчик larimga olib qo'ydim. Juda chiroyli, juda katta скидка da mana. Mana ranglarim, tillalari. И buni qaranglar, original, ichlari boltli. Ko'rsating bunda. Mana и buni quyma, и mana bu yoqlari har bittasida bargi bor. Bargi qurimagan hali, yangi bargi. Yangi, mana kapalak bagim. Qurib ketgan barglar. Keling mal. Mana bu новинка, yangicha kapalak. Mana. Mana ko'chmaydi, boltli, краска emas. Zo'r chiqqan mana. Hammasi halol. Videoda ko'rib turganinglardek, sifat tomonlama, chiroy tomonlama 2 barobar eng zo'r bo'lib kelgan yangi новинка modelimizni ham eskisini narxida, yana скидка narxlarda xarid qilsanglar bo'ladi. Bogema 002 har doim sizlarga eng yaxshilarini tavsiya qiladi, eng yaxshilarini ravo ko'radi. Bizni kuzatishda davom eting, sizni xursand qilishda biz ham davom etamiz. Chap tarafingizda yangi новинка качество si bomba bo'lib kelgan новинка modelimiz, o'ng tarafda qora modelimiz, birinchi kelgan modelimiz. Endi sifatiga o'zingiz baho bering.